Chikagodan Kaxa Kallaze sizlar bilan, demak, eshitamiz. Chirchiq shahrimizda birinchi mikrorayonda, первый mikrorayonda, Shalam degan ko'chamizda uch xonali kvartiramiz sotilyapti. Birinchi этажda joylashgan, через bank ham olsanglar bo'ladi. Egasi срочно, срочно Italiyaga ko'chib ketyapti, vizalari tayyor ekan. Mana shu bir hafta, 10 kun ichida chiqib ketish kerak ekan O'zbekiston ichida. Shu через bank ham olsanglar bo'ladi. Ichidagi barcha jihozlar qoladi. Qo'shnilari zo'r, podyezdlari judayam fayzli, chiroyli, fasadlar akvala qilingan, issiq suv, sovuq suv, отопление, joyimiz вообще dinamit, bomba. Qo'shnilari judayam chiroyli ekan. Narxi judayam chiroyli, sizlarga yoqadi. Через bank ham olsanglar bo'ladi. Joyimiz lokatsiya вообще dinamit, bomba. Birinchi этажda joylashgan, yangi планировка lar, xonalar раздельный, cho'shin xonasi ham bor, кладовка ham bor. Xonalar zo'r, санузел i ham раздельный, тёплый polda qilingan, отопление идеальный. Barcha jihozlarimiz qoladi. Agar narxiga qiziqayotgan bo'lsa, telefonni mana pastda ko'rsatib ketaman. Layk, подписка qilish esdan chiqmasin.